Arzon narxlarda mana O'zbekiston mahsulotlari, ishlab chiqarish mahsulotlari. Hop, mana hammasini chiroyli chiroyli qilib, iloji boricha filiallarga va 10 ta kerak, 20 ta kerak deganlarga доставка qilib beryapmiz. Hammasi bir-biridan chiroyli. Mana bulardan hammasida cho'ntagi bor, iloji boricha yangilik assortiment. Mana bunaqa fatalarimiz bor, 50 mingga 3 ta aka bu. 50 mingga 3 ta bular. Mana ularimiz bor, atiga narxlari bo'lsa ham 19 ming so'm, 17 dedingizmi, 19 mi? 18 ana o'rtadagina. Xohlaganlarga endi buni вышивка liklari bor, 27 ming, mana bunulari bor, 3 talik varaqliklari 22 ming, 2 7 bor, 2. Xo'p, endi mana buni борцовка larimiz bor. Bular борцовка lar arzon. Xo'p, 25 ming qilib qo'yganmiz. Mana xitlar 25, mana ular hammasi bular 25 mingdan. Yo, tepadagi расцветка larimiz bor. Xo'p, размер lari bo'lsa, xo'p, 3 yoshdan 6 yoshgacha. Ular ham 25 ming. Keyin mana ularimiz bor, sal narxi yengilroq, 23 mingdan, 22 mingdan, mana ular ham 22 ming. Arzoni 50 mingga 3 ta deyildi. Mana bo'lsa 19 ming. Bularda materiali ham yaxshi, o'zi ham sifati yaxshi. O, bosma burchakdagi Husanibmi? Husanib. Husanib 15 a? Xo'p, mana ularimiz ham yangilik chiqibdi. Bular hammasi 59 mingdan ekan, подростковый. Bular deyishyapti, hozir 5-6-sinfgacha tushadigan. O'rtoqlar, kimga nechtadir kerak bo'lsa aytasizlar, mana xudo xohlasa hammasi sotuvda, реальный bor. Hali ikkita, uchta, to'rtta qolgan narsalar bas. Eng оптом narxlar. Mana yerda mana juda ham расцветка lari ko'p. Mana hozir hammasi taklangan turibdi. Ha, вешалка liklari ham bor. Xohlaganlarga mana bunaqa yangilik ko'ynakcha chiqqan. Buni ham narxi juda arzon. Narxini aytishyapti, buni 16 ming so'mmi, 13 ming so'm, 13 mi, 16 mida aka bu? 13 ming, yana 13 ming so'm. Mana 16 ming. Ana 25 minglik двойка larimiz bor edi. O'shani sal arzonroq, kichikroq varianti. Nechi pul dedingiz? 16 ming. 16 mingdan bular. Hozir buni ochig'i qaniydi? Buni bitmasiga o'xshaganda. Mana shuni просто guli reklamasi boshqa. 18 debman, 13, 16 midi bu? 16 ming. 16 ming. 16 ming. Mana 16 ming har xil rasmi. Xuddi shuni sal kattaroq размер ida 29 ming berganmiz, ko'rgansizlar. Endi hozir buni sal kichikroq расцветка si chiqibdi. O'sha kichkinalik hisobiga narxi arzon. O'rtoqlar, заказ beraverasizlar, hammasi xudo xohlasa sotuvda. Аккуратный modellarimiz. Charchamanglar. Telegram kanalga o'tib olsanglar, xudo xohlasa Telegram kanalda ham полный hammasini bittama-bitta narxlari bilan, rasmlari bilan, размер lari bilan tashlab qo'yilgan. Charchamanglar.